Buxoro turizm uchun uzoqdan yaqindan kelgan mehmonni ko'rsa, albatta shu yo'l bo'yidagi infrastruktura obyektlari tushadi. Bevosita sherik kiradi, ko'radi shu narsani. Turizmni rivojlantirish davlat qo'mitasining tashabbusi mahalliy hokimliklar, mutasaddi vazirlik va idoralar bilan hamkorlikda olib borilayotgan amaliy sa'y-harakatlar natijasida hududlardagi, shu jumladan Buxoro viloyatida ham sanitariya-gigiyena shoxobchalari borasidagi vaziyat birmuncha yaxshilanmoqda. O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2019-21-sentyabrdagi 793-sonli qaroriga asosan Respublika ishchi guruhi Buxoro viloyatiga tashrif buyurdi. Bu o'rganishdan asosiy maqsad butun O'zbekiston Respublikasi va Buxoro viloyati bo'yicha mavjud bo'lgan yoqilg'i quyish stantsiyalaridagi sanitariya-gigiyena shoxobchalarining ularni sanitariya talablariga javob berishi va arxitektura qurilish me'yoriy talablariga javob berishini o'rganish va u yerda eng yaxshilarini tanlab olib, ularni bugungi tanlovda g'olib bo'lganlarni mukofotlash. Qarorga muvofiq avtomobillarga yoqilg'i quyish stantsiyalari hududida zamonaviy sanitariya-gigiyena shoxobchalari mavjud bo'lishi talabi bilan birgalikda ularga bir qator qulayliklar ham yaratish ko'zda tutilgan. Ya'ni barcha turdagi avtomobillarga yoqilg'i quyish maskanlari egalariga o'z hududida asosiy faoliyat turidan tashqari aholiga savdo va maishiy xizmat ko'rsatish, tez ovqatlanish maskanlarini barpo etish, Wi-Fi zonalarini tashkil qilish orqali foydalanuvchilar oqimini kengaytirish imkoniyati ham yaratilishi maqsad qilingan. Amalga oshirilgan o'rganishlar davomida respublika va hududiy ishchi guruh a'zolari Buxoro viloyatining barcha shahar va tumanlarida 21 ga yaqin avtomobillarga yoqilg'i quyish stantsiyasiga bevosita tashrif buyurishdi. Hamda ularning 5 tasida qaror talablari bajarilmaganligi uchun faoliyatini qisqa muddatga to'xtatish choralari ko'rildi. Eng ko'proq uchragan muammolarimiz mana shu yoqilg'i quyish shoxobchalarida 793-sonli qarori o'z asosiy mohiyati nafaqat sog'lom insonlarga, aholilarga yoki bo'lgan mehmonlarimizga, turistlarimizga, balki o'sha nogironligi bo'lgan, ya'ni imkoniyati cheklangan shaxslarga sharoitlar yaratish. Mana shu joylarda ozgina kamchiliklar bo'lgan, imkoniyati cheklangan shaxslar uchun xonalar qilingan bo'lsa, uni panduslarda ozgina xatoliklar bor. Yoki bo'lmasa, uzoq yo'ldan qatnayotgan o'sha ona bolali ayollarimizga, farzandi kichkina, go'dak farzandlar bor ayollarimizga ona bola xonalari, ya'ni o'sha uzoqdan kelayotgan yo'lovchi ayollarimiz, onalarimiz go'daklarni, tagliklarni almashtirib oladigan xonalar. Mana bunalarda ham biz targ'ibot qilib takliflarimiz berib kelyapmiz. Mana bu joylarda ozgina kamchiliklar bor. Aholi va turistlarga qo'shimcha xizmatlar ko'rsatish borasidagi faoliyatini namunaviy tarzda yo'lga qo'ygan avtomobillarga yoqilg'i quyish stantsiyalari egalari taqdirlandi. Saydergash va Abdulla Rajabov zamon informatsion tahliliy dasturi uchun Buxorodan tayyorlandi.